Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda yangilik, yangi yetib kelgan modelimizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlar mumkin, sifati juda ham a'lo, juda ham chiroyli bo'lgan model. Xo'p, qizga sarpoga qilgani yaxshisidan ko'rsating degani uchun ham yangi yetib keldi, ham sifati juda ham a'lo, materiali juda ham qalin. Gullari uchib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi, xizmatlaringni ancha yil qilib beradi, xudo xolasa. Xo'p, boshladik. Choynagi pachkada bir dona bo'ladi. Bir donasi narxi 182 ming. Piyolasi ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Piyolasi pachkada 6 dona bo'ladi. 6 donasi narxi 104 ming. Kosasi. Kosasi pachkada 6 dona bo'ladi. 6 donasi narxi 195 ming. Tarelka 6si. Xo'p, pachkada 6 dona bo'ladi. 6 donasi narxi 169 ming. Tarelka 7si mana. Tarelka 7sini ko'rishlar mumkin. Pachkada 6 dona bo'ladi. 195 ming qilib beramiz. Tarelka 9i 7 ni orqasida. Pachkada 6 dona bo'ladi. 6 donasi narxi 325 ming. Tarelka 10 dona hisoblanadi. Tarelka 9 orqasida turibdi, ko'rishlar mumkin. Donasi narxi 104 ming. Овальный sasi. Mana овальный si ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Vaqtimiz ziqligi sababli shunday video olishga majburmiz. To'g'ri, shuni sizlarga umiddamiz. Овальный ni 10 размер dagisi 91 ming bir donasi narxi. 12 размер dagi narxi 117 ming qilib beramiz. Салатница. 6li салатница sini ko'rishlar mumkin. Bir donasi narxi 65 ming. 7li салатница si mana. Ko'rishlar mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham sifat shunchaki bomba. 7li salatini 72 ming qilib beramiz. 8li салатница si. 8li салатница si ko'rishlar mumkin. Bir donasining narxi 78 ming. Patnis. Chinni, temir yoki alyumin hech narsa emas. Chinnili patnis, o'zini patnisi ko'rishlar mumkin. Bir donasini 12li размер dagini bir donasining narxi 143 ming. Xo'p, mana bu 14li размер ning narxi 164 ming. 16li размер dagisi 221 ming qilib beramiz. 60 tali набор ning ichida nimalar kiradi? 2 dona choynak, 12 dona piyola, 12 dona kosa, 12 dona 6li tarelka, 12 dona 7li tarelka. 6 dona 6li салатница, 4 dona овальница si kiradi. 60 talik chinni набор ini 2 million 444 ming so'm qilib beramiz. Qolgan narsalardan xohlagancha qo'shtirib olishlar mumkin. Do'konimizda mavjud alohidalik model, donalik ko'rishlar mumkin. Sifati juda ham a'lo, juda ham bomba. Sifatiga ham, narxiga ham, hamma narsasiga javob beradigan modelimiz. Ham yangi model. Shuni qaranglar, juda ham ajoyib, juda ham chiroyli bo'lgan model. Choynakni o'zi bir alohida temada, opalar, ko'ringlar. Sotuvchi akalarimiz ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'rishlar mumkin. Juda ajoyib. Optimga ham, donaga ham bir xil narxi, bundan tushilmaydi, bundan kelishadigan yeri yo'q. Videomizga like, videomizga kommentariy, kanalimizga podpiska, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08 bemalol aloqaga chiqib, ma'lumot olishlar mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozor 20-do'kon. Do'konimizda sotuvda mavjud, kelib bemalol xarid qilishlar mumkin. Firmasi, ekan firmasini aytib qo'yaylik, Lord firmasi ko'rishlar mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlashlar ham biz uchun juda ham katta motivatsiya bo'ladi. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar.